Assalomu alaykum, qizlar. Mana Turatal bozorini oldidan kirasiz, bozorni ichidan. Jinday yurganingizdanglar, qizlar, Turatalni esdaligi keladi. Mana esdaligini oldi shu, qizlar. Joyimizni bilmayotgan qizlar uchun, keyin bayerimni jo'nataman, bayerim joyingizni topolmayapti degan qizlar uchun. Shu yerdan to'g'riga qarab yuramiz. Megacom kompaniyasi mana bu. Shu Megacom kompaniyasini oldidan eshik bor mana, qizlar. Shu eshikdan kiramiz. Bu yerdan chapga burilamiz. Chapga burilganimizda kelinchaklarni atlas ko'ynaklari sotiladi. Ha, bugun ular chiqishmabdi. Hali beri ochishmadimi? To'g'riga qarab yurganinglarda mana reklama ilinib turibdi, "Mushteriya" debchi. Shu yoqqa qarab kiraverasizlar, qizlar, mana. Hamma tovarlarimiz bor. Hamma tovarlarimiz наличида, qizlar.